Sofsavdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skid e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingiz chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligistik muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metroga dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya va Ukraina asirlarini almashdi. Rossiya va Ukraina harbiy asirlarini almashdi. Bu haqida Rossiya Mudofaa vazirligi ma'lum qildi. Ukraina asirlikdagi 90 nafar rossiyalik harbiyni, Rossiya 90 nafar ukrainlik harbiyni qaytardi. Rossiya Mudofaa vazirligi bayonotida aytilishicha, Birlashgan Arab Amirliklari harbiy asirlarni almashishda vositachilik qilgan. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 90 nafar ukrainlik askar Rossiya asirligidan qaytib kelganini tasdiqladi. Ma'lumot uchun oxirgi marta Moskva va Kiyev mahbuslar almashuvi haqida 2024 yil 31 may kuni xabar berishgan edi. O'shanda Rossiya Mudofaa vazirligi 75 nafar rossiyalik harbiy xizmatchi Ukraina hududidan qaytarilgani, 75 nafar harbiy xizmatchi esa Ukrainaga yuborilganini ma'lum qildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning aniqlik kiritilishicha, Ukraina qurolli kuchlari va Ukraina milliy gvardiyasi harbiy xizmatchilari, chegarachilar, shuningdek 4 nafar tinch fuqaro Rossiya asirligidan qaytgan.